Yana bir ma'lumot aytib qo'yam. Ushbu joyimiz 1 million dollar. Agar 3 kun ichida saralaydigan bo'lsa 500 ming dollar skidkasi bor. Sherimiz sal kiyimi yechib qo'yganmiz, sherimizni oz-oz bo'lgan uchun. Keyin montaj qilib yuborasiz bir ikkita joylar. Mayli, ichkariga olamiz. Hozir biz yuqori qavatga ko'tarilamiz. Keyin ichkari xonalarni keyin ko'rsatishga harakat qilamiz, demak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz kuzatuvchilar. Bugun sizlarga ajoyib dachani ko'rsatamiz. Ushbu dacha Charmoqda ham emas, Bochkada ham emas, Chimyonda ham emas. Bu Toshkentning ichida, ya'ni Tuzelda joylashgan ajoyib dacha. Dachamiz yer maydoni 41 sotik. 41 sotik. Bizning chap tarafimizda stadionimiz bor. Stadion bir qator ko'rsatamiz va xonadonlar ichiga kirib boramiz. Kattagina futbol maydoni. Atrofimiz to'la archa bilan bezatilgan. Mana archa daraxtlarni ko'ryapsizlar. Futbol maydoni bemalol yoz kunlarida ham 20 gradus, shaharda 40 gradus bo'lsa, bu yerda 20 gradus issiqlikda turamiz. 20-25 chiqadi. Bemalol kelib ko'rishingiz. Devor polnisi aylana qo'rg'on qilib, baland qilib, 3.5 metr balandlikda ko'tarib qo'yilgan. İkide binoyimiz bor. O'ng tarafimizdan kirishimiz, o'ng tarafda bitta bino va to'g'rida yana bitta binoyimiz bor. Ushbu xonadonda 5 ta oshxona bor. İkitesi taşkardı, üçtesi xonadan içkerisidi. Xonadan bir gelindi korup oranız. Demek ki yolayınız tuğluk. Çıvayla burçak kere kılınken bir yoldan kuryası usap geliyor. Hammaz tek kılınken benim olan 6 da avtomaşine sıkı degen cevabımıza bak. Demek oğlunun merkezi, diğerli merkezi cevabımıza da katta yine basenimiz var. Basen tahminen 20 metre yakın, yeni gidiyordu 7-8 metre taşkili yıkardı. Bolalar maydon chasi alohida cho'mladigan joyi bor. Bu yerdan filtrlarimiz ko'rib turibdi. Ushbu joyda filtr suv aylanib, bu yerda yana bassenga quyiladi. Hovlini aylanib ko'rsatib olamiz, keyin ichkariga kirib boramiz. Yana bir ma'lumot aytib qo'yamiz. Ushbu joyimiz 1 million dollar. Agar 3 kun ichida saralaydigan bo'lsa 500 ming dollar skidkasi bor. Bir yerde damol zonalar, bemalol o'tirasizlar, ekranni olib kelib qo'yilgan toshlar turib turadi bu yerda. Bemalol dinozavr boqsangiz ham bo'ladi. Yozgi oshxonani ko'rishingiz mumkin. Alohida yozgi oshxona, kichkinagina oshxona qilib qo'yilgan, barbekyu zonasi, qozon, o'choq, ya'ni idish yuvish uchun rakinalarimiz bor. Bu yerda tarchalarimiz ham bor. Yo'laklarimiz hammasi chiroyli burchakka qilingan. Sifatiga gap yo'q. Sherimiz sal kiyimi yechib qo'yganmiz, sherimizni oz-oz bo'lgan uchun yo'lda kattagina tapchan moviy osmonni ko'rasiz, musofir osmonni besetka deb besetkamiz. Havosi umuman boshqa, yonimizda Chirchiq daryosi o'tgan. Shaharga kirgan deb qo'ying. Shahar ichida? Yashnobod rayoniga o'tgan deb qo'ying. Toshkent shahrini ichidagi kattagina dachamiz. Narxi 1 million dollar, 3 kun ichida sanagiga 500 ming skidkasi bor. Burgutlari hammasidan ko'ringlar, dahshat ko'ringlar. Hozir qarshi taraf ko'rsatamiz, keyin asosiy katta binoni ko'rsatamiz. Mana tillarang anaqamiz ham bor, kuldonlarimiz. Tilladan qilingan. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, muzlariga qaraydi. Jannatur. Bu ushbu damoj zonamiz, zalimiz kattagina. Mana pol kafil qilingan, parket ekan. Kafilmi? Kafil. Kafil, ha? Ha. Bu yo'l afishga qilinganiga chirog'imiz sotiladi. Chirog'imiz sotib olaymi? Pavza qilib turaymi? Yo'q, turasiz. Pavza qilaymi? Demak bu yerda mana dam olish zonamiz, ovqatlanadigan joyimiz, mana karabinlarni ko'ryapsiz, juda ham chiroyli qilib qo'yilgan. Hammasi tabiiy mahsulotlar juda ham ko'p ishlatilgan. Bu yerda asosiy yog'och mahsulotlarni ko'rishimiz mumkin. Ushbu joydan biz kuxnaga kirib o'tamiz. Mana kuxnamiz. Bu yerda kuxna mebellar hammasi tayyor. Hamma sharoit bor, gaz, suv, set, kanalizatsiya hamma narsa o'tkazilgan.
Bu joyda bitta kichkina spalimiz bor. Spalimiz o'zining dushiga ega. Mana kattagina dush joyimiz bor. Yana ma'lumot o'rnida aytib qo'yaman, ushbu joy dacha bo'lganimdan bu yerda arendaga berilgan emas, faqat uy egalari o'zlari turishgan. Dam olgan kelishib, o'zining yaqinlari turishgan. Bu tarafta ise saunamız var. Rayşe hanamız. Rayşe hanamız uzun katolları ege. Bana banyamız var. Asıl ki banya. Allah'ın katta gelen duşumuz var. Cüdyem kvadratta kotta kotta klinge. Yağaçla hemen sikiyedir. Kedir ha? Yog'ochlari hammasi kedir mahsulotidan bo'lgan ekan. Mana yuqori nimadan pomdan ko'rsatib qo'ying patologini. Juda ham ajoyib. To'g'ri desa kamen qilingan mana. Bu haqiqiy kamen bu iskussiyni kamen emas. Endi hovlini aylanib o'tib narigi tarafga o'tishga harakat qilamiz. Narigi bularni ko'rdinglarmi? Ha, ko'rdim. Besetkanimi? Ko'rdim. Bir yerde hemen aslında koruyorsunuz. Daraklı ekibinin kıyam salkın. Diyonlarının kaması. Diyonlar kadını. Yani adliyaka kılıyor. Bahseyni koruyor. Cüriye bahseyimizden kumur. Albatta kısıkkalla olsa ekranda numarayı telefon kılıyor. Zudluyla şu bücüğe polisine hareket kılıyor. Hovlimiz 41 sotlik. Hovlimiz va orqada dam olish uchun joy bor, tapcha qilingan. Yozgi oshxonamiz shashlik qilish uchun ko'rolar qilib qo'yilgan, qozon o'choq hammasi mavjud. Bu yerda asosiy o'choqlarimiz yani o'tinga moslashgan va gaz ham qo'shib ulab qo'yilgan. Gaz ham olib kelib qo'yilgan. Bor, bor. Boshni. Ilk boshnamizda bor. Bu ichimlik suvmi? Ichimlik suvmi, ha, ichimlik. Ichimlik suv, mana. Qo'shimcha boshna qilib qo'yilgan ekan. O'zi qurotdan boshga qaradi. Bo'ldi. Kanalizatsiyachi? Bor, bor, bor. Bu izdaniyaning kanalizatsiyasi yog'og'a tushadi, yoqmiki orqada. Kelib mashina tortib ketishdi. Qayerdan kirmaysizlar tepaga? Qayerdan kirdilar tepaga? Mana mana. Nodan kirdilar. Pas. Ana. Tepaga yo'qdan orqadan kirdilar. Yo'q, orqadan. Tepaga zalga. Keyin montaj qilib yuborasiz bir ikkita joylar. Mana ichkariga olamiz. Hozir biz yuqori qavatga ko'tarilamiz. Keyin ichkari xonalarni keyin ko'rsatishga harakat qilamiz, demak. Bismillahirrohmanirrohim. Oyoqlar kiraveramiz bu yoqqa. Bu katta zal bor ekan. Katta yana zalimiz. Bilyard stol, dam olish hududi. Tennis stollarimiz bor ekan. Bu yer mansarda degan har bitta aylanasi havo aylanadi, chunki u tarafdan ham bu tarafdan ham deraza mavjud. Bu yerda tualet, dush. Tualet, dush ham bor. Alohida sanzili bor, yana shoshilganlarga bemalol o'zining sanzili bor. Orqasida mashinasi bor. Ha, bo'ldi. Shu sanzil deganda hammasi kirib ketadi-da. Qo'lning degan. Hammasi. U yoqda xonalar yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Katta endi zal ekan-da. Pavza qilib turing. Ha, pavza. Ketdi. Demak, bizga
Darvozadan kirganimiz o'ng tarafda binoning ichkarisiga kirib boramiz uyimizni. Bismillahirrohmanirrohim. Yo'q, kirganimizni o'zini alohida dam oladigan joyimizga bor ekan. Kirganda muzlaydigan xonalar. Eshik yopiq. Bu yerda sanuzilimiz bor. Chiroq yo'q, qo'ying. Sanuzilimiz bor kirganimizda. Va qolgan xonalarga kirib olamiz. To'g'ri, kuchlaydi, kuchlaning oxirida ko'rsatamiz. Bu yerda zalga o'xshagan xonamiz bor. Muzdekinaga juda yaqin. O'tiring. Mana bittagina xonamiz bor. Spalni, vannasi bor, dush. Ha, bu yerda spalnimiz bor. O'zi alohida sanuzli bor. Pauza qilaylik, nariga olamiz. Kuxnamizni. Tamomi. Jumoning tamomi. Jumoning olgan kiyik shoxi. Jumoning olganda buni. Ha. Jumoning yon yurgan anaqa askarni nimasi? Nazarlar o'tibdi mana. Yo'lda kirgan kir qo'shkida o'zining divanlari bor, dam oladigan joy qilib qo'yilgan. Mana bu tarafda uxlaymiz. Boshxonamiz. Qaytarib o'tamiz. Joyimiz 41 sotik. Bu yerda bemalol 3 ta oilaga joy bor. Futbolning poylasi 8 ta xonadan iborat. Shundan 5 ta yana qo'shimcha oshxonada 3 tasi xonadan ichida bo'lsa, 2 tasi tashqarida. Bu yerda spalnimiz bor. Bu yerda dis Xonada xonasi. Dushi bilan. Va bolalar xonasi, ikkita kravat qilingan, o'zini alohida dushi bor, sanzili. Ariston qo'yib qo'ygan ekan qo'shimcha. Aristonlarni ko'ramiz. Hammasi qishda yashasa bo'ladi. Bu yerda yana bitta ota-onalar uchun spalni alohida alohida o'zining sanuzliga ega ota-onalar spalnisi. Bu yerda nima qilamiz? Tashqari chiqamiz. Mana. Do'stlar, yana boshidan tushuntiramiz. Toshkent shahri Yashnobod tumani tuzilda joylashgan 41 sotilik dachamiz. Mana shu yerda 8 ta xonasi bor, 5 ta kuchnasi bor. Bitta futbol maydoni, besedkalar, dam olish hududlari bor. Aylanasi g'ayta 300 dan oshiq archa daraxti bor, 300 dan oshiq. Darvozaxonaga bemalol 5 ta 6 ta avtomashina sig'adi. Ushbu joyni sotuvda mana ko'rib turibsizlar, hamma sharoit bor. Bu yerda vlajeni, pultki, buni qayta remont qilish shart emas. Shunday qilib kelib, 3 ta 4 ta oila yashash imkoniyati bor. Narxi 1 million dollar. Ertaga sanaganga 500 ming dollarga berib yuboramiz. Hammaga rahmat, sog'lik salomat bo'ling.